Men qachon Samarqand borasiz, men telefonni topshirsam qo'lingizga. Samarqand, men Buxorolikman. Samarqand bir qadamda. Siraz topshirardim. Bugun bo'lganingizda ertaga borib topshirardim. Kelmaysizmi bir? Agar shuni pulini bersakchi, chunki men hali yanvarda muvaffaqiyatda boraman. Bu yoqqa oldida bormayman chunki o'zi yaqinda borib kelganman. Bu yoqda hozir nochda ishlaganimiz uchun yangi ishdagi yanvar kuni boraman. 15-20 kunda. O'sha payt ko'rishib bersam-chi, hozir telefon qo'yganman, telefonni berishim kerak edi sizga. Agar pulini bersangiz, men kreditlarim, kontraktlarim bordi, o'shan yo'q borardim. Pulini iloji yo'qligi. Lekin telefonni borib bersam, video bo'lardi. Hozir streamga tashab bersam bo'ladi-a, lekin streamga tashab bersam ham chatdagi ishon. Shu uchun sizga nech pul tashab bersam, siz realni rozi bo'lasiz. O'z telefoni narxi 17 million 566 ming. Agar o'zingiz xohlaganingizni bering, men shuncha berganingizga ham roziman. Yetmaydiganingizga ham xursandman aka men. Deganim aytmoqchi. O'zingiz ishlarkansiz, ham o'qirkansiz, Toshkentda yashayotgan ekansiz, problemangiz ko'p ekan. Bayram uchun sizga 17 million tashab beraman. Bilaman, bab 16 millionga sotiladi bu telefon sotsam ham. Sizga 17 million telefonning pulini tashab beraman. Tashamoqman. Tak, ketdi. 17 million 500 ming. Bu 87 ming komissiya olar ekan. Mayli, necha. Tak. Javohir anga 17 million 500 ming so'm o'tdi. Full cheklari bor.